Hamma-hammaga assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan ingliz tili 0 dan video darsliklarimizning 3-chi darsini o'tamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Azizlar, birinchi va ikkinchi darslarimizda biz asosan pronunciation, harflar, tovushlar haqida gaplashdik. Keling, bugungi darsimizda biz ularni xulosa qilib olaylik. Demak, ingliz tilida nechta harf bor ekan, esingizdami? Albatta, ingliz tilida 26 ta harf bor. Xo'sh, ulardan nechtasi unli? Good job! 5 tasi unli. Qaysilar edi? A, E, I, O, U. Perfect job. Qaysi harf esa istisno edi? Eslay olasizmi? Ya'ni ba'zi hollarda unli, ba'zi hollarda esa undosh shaklida keladigan harfni eslay olasizmi? Perfect job. Yes, that's why. Bu y harfi. Ya'ni biz uni y ko'rinishda talaffuz qilamiz so'z boshida, to'g'rimi? Lekin ba'zi istisno holatlarda, ya'ni so'zni oxirida kelganda, masalan, tidy, merry, carry, shunday so'zlarda u unliga aylanadi, chunki biz uni i deb talaffuz qilyapmiz. Offarin azizlar, birinchi va ikkinchi darslarimizni mukammal o'zlashtirganingizga ishonchim komil. Lekin bugun men sizlarga o'sha birinchi va ikkinchi darslarimizda va payshanba kuni bo'lib o'tgan live darsimizda aytilmagan ba'zi bir ma'lumotlarni aytib ketmoqchiman. Videoni oxirgacha tomosha qiling. Demak, mana shu 26 ta harf, ya'ni A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Bu English alphabet deb ataladi. Bunda 26 ta harf bor. 5 tasi unli, 21 tasi undosh. Lekin biz siz bilan birinchi darsimizda ko'rib chiqqan tovushlar harflari bor edi. Eslay olasizmi? Ya'ni tovushlar harflari biroz noto'g'ri bo'ldi. Tovushlar alifbosi. Bu esa ingliz tilida International Phonetic Alphabet deb ataladi. Ya'ni International xalqaro, phonetic tovushlar, alphabet alifbosi, xalqaro tovushlar alifbosi. Good job. Ularni eslay olasizmi? Ularni o'rganishni esa biz sizlar bilan undoshlardan boshlagandik azizlar. Eslay olasizmi? U yerda jarangdor yoki jarangli va jarangsiz tovushlar bor edi. Ya'ni ingliz tilida bu voiced and voiceless. Voiced jarangli, voiceless jarangsiz tovushlar edi. Keling, ularni bir eslab olamiz. Misol uchun B. B tovushi qaysi tovush bilan almashib qolardi? Ya'ni biz ko'p so'zlarda noto'g'ri talaffuz qilar edik. Eslay olasizmi uni sherigini? Good job. That's P. P. B. P. Keyingisi esa D. D. U esa T. T bilan almashib qolar edi. Va biz ko'p hollarda z z jarangli tovushini s s jarangsiz tovush bilan adashtirardik. Va yana mana bu 3 ta tovush ham bir-biri bilan ko'pincha talaffuzda aralashib, almashib ketardi. V, f, b. Men o'zim tez gapirganimda esa qaysi tovushlarni aralashtirib yuboraman deb aytgandim. Good. That was L and R. Ha. L, L va R, R. Qolaversa biz J, J va Ch, Ch tovushlarini ham ba'zan adashtirib qo'yardik. Va yana G, K. G, K. Mana bu 3 ta tovush esa ko'pincha ko'p so'zlarda ko'pchilik tomonidan xato talaffuz qilinadi. M, m, n,
Ne. Ne. Nega bor-ku? Ne. Mana bu tovush qanday talaffuz qilinishini ayta olasizmi? Yes. Ha. Ya'ni tilimizni ikki yuqori va pastki tishlarimiz orasiga qo'yamiz va ichkaridan havo chiqadi. Deb talaffuz qilamiz azizlar. Mana shu tovush ishlatiladigan harf, ya'ni TH yana bir boshqa usulda talaffuz qilinar edi. Eslay olasizmi? Yes, that was z. Keyingi tovushimiz esa SH harflarini ifodalaydi ko'p hollarda va u sh ko'rinishida talaffuz qilinadi. Mana bu tovush esa talaffuzda zh zh ni ifodalaydi. Rus alifbosidagi, Kirill alifbosidagi zh bor-ku, mana shu zh zh. Va keyingi tovushlarimiz bu h harfi ko'rinishida va u h o'zimizda h ko'rinishida talaffuz qilinadi. J harfidek yoziladigan tovush esa y. Y. Y o'zimizni yeni bildiradi. Va mana bu harfni bilmaydigan odam bo'lmasa kerak. W. W. Lekin uni biz v. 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 Ko'rinishida talaffuz qilamiz. Good job, dear. So, we've repeated all the consonants. Biz undosh tovushlarni qaytarib chiqdik. Ana endi esa keling, unli tovushlar haqida gaplashamiz. Unli tovushlar esa ikkiga bo'linar edi. Kim eslay oladi? Izohlarda yozamiz. Unli tovushlar qanday ikki turga bo'linadi? Yoz bo'ldik-a? Ana endi esa javob. Short qisqa, long uzun. Perfect job. Demak, qisqa tovushlarimiz e, ö, a, e, o, e, e. Uzun tovushlarimiz esa i, u, a, o, e. Va oxirgi guruh bu diphthongs. Ya'ni diphthongs bu ikkita unli tovushdan hosil bo'lgan yana bir boshqa tovush. Demak, ular bizda i, i, u, u, i, o, e, au, e. Ana endi mana tovushlarni biz takrorlab oldik. Lekin hammada ham bu tovushlarni chiroyli, keragidek talaffuz qilish o'xshamadi. Yoki adashyapmanmi? Hammada zo'r chiqdimi? Yo'q, albatta. Demak, azizlar, mana shu tovushlarni mashq qilishimizdan oldin biz albatta og'iz mashqlari, jag, lab, til, tish mashqlarini, nafas mashqlarini bajarib olishimiz kerak, azizlar. Nimaga? Agar biz bu mashqlarni bajaradigan bo'lsak, mana shu biz chiqarmoqchi bo'lgan tovushlar aniq va chiroyli chiqadi. Bu mashqlar esa ingliz tilida articulator exercises deyiladi. Ya'ni artikulyatsion mashqlar. Keling, birgalikda ularni bajaramiz. Birinchi navbatda biz yuzimizni massaj qilib olishimiz mumkin. Aynan mana shu yerlarini, burunni yaxshilab bosib chiqamiz, azizlar. Yaxshilab bosib chiqsangiz, bu yerda qon yurishadi va bu juda ham bizga yordam beradi. Keyingi mashqimizda esa biz og'zimizni katta ochib, kichik yopamiz. Katta ochib, kichik yopamiz. Katta ochib, kichik yopamiz. Keyingi mashqda esa biz soxta kulgu mashqini bajaramiz. Ya'ni har bir mashqni 3 martadan bajarsangiz yetadi, azizlar. Keyingi mashqimiz esa tilimiz bilan bog'liq mashqlar. Bunda biz tilimizni chiqarib, kirg'azib
Mashq bajaramiz. O'ngga chapga bajaramiz. 3 martada, okay? Xo'p. Keyingi mashqimizda esa biz tilimizni tepa yuqori, tishimiz orqa tomoni bo'ylab o'ng tomonga aylantiramiz. Va shu yerdan chap tomonga qarab tashqari tomondan orqaga qaytamiz. Endi esa xuddi shu mashqni quyi qismda bajaramiz. Tushunarli. Va yana tilimizni mana bu tomonga, o'ng tomonga qo'yib, mana orqaga ikkalamiz mumkin. Va xuddi shu mashqni bu yerda chap tomonda ham bajarsak bo'ladi. 3 marta bajaramiz azizlar. Til mashqlarini bajarib bo'lganimizdan so'ng esa biz lab mashqlarga o'tishimiz mumkin azizlar. Bunda biz mashqlarni amalga oshirishimiz mumkin. Bunda labimiz qimillaydi va u osonlik bilan mana shu tovushlarni chiqarishga tayyor bo'ladi. Ana endi esa articulator exercise'ni bajarib bo'lganimizdan so'ng, ya'ni artikulyatsion mashqlarni bajarib bo'lganimizdan keyin bizning mana shu muskullarimiz, ya'ni og'iz bo'shlig'idagi muskullarimiz bu tovushlarni mashq qilishga tayyor azizlar. Sizchi, tayyormisiz? Good job. Now, ana endi esa mana shu tovushlarni yaxshi talaffuz qilish uchun har bitta tovushni bittadan takrorlab chiqamiz azizlar. Demak azizlar, mana shu mashqlarimizdan so'ng keyingi qiladigan ishimiz ko'p-ko'p tez aytishlar aytish. Tez aytish ingliz tilida tongue twisters bo'ladi. Demak, men sizga bitta tongue twister aytaman va o'zim ham mashq qilib ko'raman. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Okay. Once more. Boshidan. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Good job. Okay. So, how many times? Count it. Siz ham mana shu tez aytishni aytib ko'ring va necha marta ayta olganingizni izohlarda yozib qoldiring. Demak, tez aytishni bir bor takrorlab o'taman. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Nice job. Endi mana shu mashqimizni yana ham effective bo'lishi uchun mana bu mashqni amalga oshirishingiz mumkin. Ya'ni bunda biz tilimizni oldinga chiqaramiz. Bunda tilimizni mana bunday ushlab olishimiz ham mumkin yoki tishlab ham olishimiz mumkin. Va shu ko'rinishda, ya'ni shu positionda, shu holatda biz mana shu tongue twister, ya'ni tez aytishni aytishga harakat qilamiz. Ice cream, we all scream, we all scream for ice cream. Ice cream, we all scream, we all scream for ice cream. Ice cream, we all scream, we all scream for ice cream. Ice cream, we all scream, we all scream for ice cream. Ana endi esa aytishga harakat qilsangiz, yana ham aniqroq tovushlar chiqadi azizlar.
Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Okay, nice job. O'ylamanki, siz ham men bilan birgalikda bajaryapsiz. Va amin bo'lingki, bunda talaffuzingiz 2 baravarga, 3 baravarga yaxshilanadi azizlar. Talaffuzimizni, aksentimizni yaxshilash uchun yana bir mashqni sizga tavsiya qilaman azizlar. Ya'ni, bunda biz so'zlarni aynan qaysi so'z ekanligini yaxshiroq eslab qolishimiz uchun bajariladigan mashq. Bunda biz listening va reading mashqini bajaramiz. O'zingiz qiziqgan mavzudagi article, maqola yoki kitobni olib, uni hard copy'si, ya'ni chiqarilgan varianti yoki telefoningizdami, xullas tekstga, matniga qaraysiz va audio variantini qo'yib qo'yasiz va ayni vaqtda eshitib, uni o'qiysiz. Shunda siz har bir so'zning talaffuzini aynan qanday ekanligini bilib olasiz azizlar va biror bir yerda siz uni eshitganingizda qiynalmasdan tushunib olasiz va o'zingiz ham uni aytishingiz kerak bo'lgan paytda qiynalmasdan talaffuz qilasiz. Bunda muhimi mana shu audio varianti, ya'ni o'sha kassetadagi diskdagi eshitiladigan varianti albatta native speaker speech bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha til ingliz tilida gaplashadigan o'sha ingliz yoki amerikalik insonning, avstraliyalik insonning, kanadalik insonning audiosi bo'lishi kerak. Ya'ni native speaker buni o'qib bergan bo'lishi shart azizlar. Chunki ular to'g'ri talaffuz qilishadi va biz mana shu to'g'ri talaffuzga taqlid qilishimiz kerak. Qaysiki keyingi mashqda bu haqda batafsilroq gapiraman. Mana shu mashqimiz bizda shadowing deyiladi. Shadowing, ya'ni bunda biz imitate qilamiz. Imitate taqlid degani. Ya'ni mana biz eshityapmiz. Audio varianti qo'yilgan, qo'limizda kitob, bu o'qiyapti, ya'ni native speaker o'qiyapti, biz uni ko'zimiz bilan kuzatib boryapmiz. Lekin biz mana shunda, masalan, native speakerga bitta gapni o'qitgandan so'ng pauzani bosib, ya'ni to'xtatib turib, o'zimiz aynan mana shu gapni o'qisak, talaffuzimiz yaxshilanadi azizlar. Ya'ni chunki biz uni orqasidan takrorlaymiz, unga taqlid qilamiz va shunda talaffuzimiz ancha yaxshilanadi, chunki biz so'zlarni asl holidagi talaffuz qilishni boshlaymiz. Ko'pchilik mana shu native speakerlarni eshitayotganda ustoz juda ham tez gapiradi. Voy, nima dedi? Nimaga ma'mtini yetmadi? Ma'mi so'zni nimaga bunaqa talaffuz qildi deb hayron qolishadi. Chunki xuddi bizga o'xshab, ular ham so'zlarni dona-dona qilib gapirmaydi. Masalan, olaylik, orangizda nechta odam adabiy o'zbek tilida gapiradi? Izohlarda yozamiz. Men doim o'zbek adabiy tilida, adabiy o'zbek tilida gaplashaman deb. O'ylaymanki, son, ya'ni bitta ham inson chiqmasa kerak. Ya'ni qanaqa ma'noda? Masalan, deylik, narsa rasmiy xatlarda, rasmiy yerlarda siz adabiy tilda gapirishingiz mumkin. Lekin do'stlaringiz bilan yoki oila a'zolaringiz bilan kim adabiy tilda gaplashadi? Aminmanki, hech kim azizlar. Menga masalan ko'pincha savol berishadi. Ya'ni, hayotda Toshkent shevasida gaplashasan-ku, nimaga videolaringda adabiy tilda gaplashasan deb. Chunki men barchamiz adabiy to'g'ri tilda gaplashishimizni, o'zbek tilimizni mana shu yo'qolib ketishini, ko'p so'zlarni rus, ingliz so'zlari masalan kirib kelyapti, ularni ishlatmasdan aynan adabiy tilimizni saqlab qolishimizni xohlayman. Shuning uchun men videolarimda adabiy o'zbek tilida gaplashaman. Atak bemalol Toshkent shevasida ham gapirishim mumkin edi. Lekin bu xato. Shuning uchun azizlar, keling barchamiz adabiy tilda gaplashishga harakat qilamiz. Lekin
Mana shu ingliz tilidagi adabiy tilda gaplashmayotganlarni tushunmayotganlar. Mana bu gapga e'tibor qiling. I can believe that it's already May. Xo'sh, kim nima deganimga tushundi? Izohlarda yozing. I can believe that it's already May. Okay, that was real fast. Bu juda ham tez edi azizlar. Lekin tushunganlar bo'ldi deb umid qilaman va men I can't believe that it's already May deb aytdim. Ya'ni allaqachon may oyi kelganiga ishona olmayman dedim. I can't believe that it's already May. Ko'ryapsizmi? Gapirayotganda biz ham kelayapman demaymiz-ku. Kevonman deymiz. Ular ham, ya'ni o'zbek tilini o'rganayotgan inglizlar ham hayron qolishadi. Xuddi biz ularni o'sha so'zlarni qisqartirib, yarimini qilib gapirayotganiga hayron qolganimizdek, yoki bir xillarni jahli ham chiqadi. Mana bu gapimizni keling tahlil qilamiz. Demak, I can't believe that it's already May. Bu o'sha to'liq dona-dona talaffuz. Lekin ular I can't believe that it's already May deb qisqartirib yuborishadi. I can't believe that emas, that it's already May. Bunga quloqlarimizni o'rgatishimiz shart va qanday qilib o'rgatamiz? Aynan mana shu videolarni, audiolarni eshitib, ko'proq eshitib, ularga imitate, ya'ni ularga taqlid qilgan holda, ularni orqasidan qaytarib, biz ham mana shunaqa talaffuzga ega bo'lishimiz mumkin. Mana bu gapga ham e'tibor qiling. It's probably gonna rain today. Okay, that was tough one, right? So, this probably, mana shu probably so'zi probably, ehtimol, probably, it's probably going to, moqchi. Bu mavzuimiz ingliz tilida zamonlar video darsliklar to'plamining playlistining ichida bor. Ko'rib olishingiz mumkin. Going to, moqchi. Bugun ehtimol yomg'ir yog'moqchi, ya'ni bulutlarni ko'ryapmiz va aytamiz, yomg'ir yog'adiganga o'xshayapti deymiz. Va shunda probably, it's probably going to rain today ishlatamiz. Lekin talaffuzga e'tibor bersangiz, bu yerdagi probably so'zi probably ga o'zgarib ketyapti. Va bu yerdagi going to gonna ga o'zgarib ketyapti. It's probably gonna rain today. Talaffuz juda ham muhim azizlar. Mana shunday qisqartirishlarga u uchraydi biz tez gapirganimizda. Buni tushunish uchun esa albatta biz quloqlarimizni o'rgatib olishimiz shart. Va talaffuzimizda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsalardan eng muhimlardan biri bu intonation and word stress. Ya'ni intonatsiya va talaffuzga biz juda ham katta e'tibor berishimiz shart azizlar. Chunki siz alohida bir so'zni to'g'ri talaffuz qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin agar gapni o'qiyotganingizda, gapirayotganingizda siz intonatsiyangiz noto'g'ri bo'lsa va urg'uni boshqa, ya'ni kerakli so'zga emas, balki boshqa so'zga qo'yayotgan bo'lsangiz, native speakerlar, ya'ni inglizlar sizni tushunishi biroz qiyin bo'ladi. Menda ko'p bo'ladi bu narsa. Misol uchun, dars davomida o'quvchilar uyga vazifani yoki biror bir tekstlarni o'qib berishayotganda ular urg'uni noto'g'ri joyga qo'yishadi. Intonatsiya xato bo'ladi va shunda tushunmay qolaman. What's that? Deymanda. Va boshqatdan o'qishlarini iltimos qilaman. Boshqatdan o'qishadi, baribir xato, baribir tushunish biroz qiyin bo'ladi. Keyin urg'ularni to'g'ri joyiga qo'ydirib o'qitganimdan keyin o'quvchi ham o'zi anglab yetadi. Ya'ni intonatsiya va urg'uni o'z yeriga to'g'ri qo'yish uni, ya'ni o'zini ifodalash va ingliz tilini tushunishda juda ham muhim ekanligini. Misol uchun mana bu gapga e'tibor qiling. I thought that was a hard test. Ya'ni bu yerda
qaysi so'zlarga urg'u qo'yish kerak deb o'ylaysiz? Albatta, I va hardest so'zlariga urg'u qo'yishimiz kerak azizlar. Nima uchun? Chunki I thought, ya'ni man o'yladim, ya'ni siz emas, u emas, men o'yladim. I thought that was a hard test. Misol uchun, meni fikrimcha bu hard test edi, qiyin test edi. Uni fikri bo'yicha yoki sizning fikringiz bo'yicha bu oson test bo'lgan bo'lishi mumkin. I thought that was a hard test. Shuning uchun bu yerda I va hard test so'zlariga urg'u qo'yilishi kerak. Chunki kimni fikri bo'yicha? Meni fikrim bo'yicha bu qanday test edi? Hard test edi, qiyin test edi. Okay? Good. Va yana talaffuzni o'rganar ekanmiz, linking and reduction, ya'ni so'zlarni bir-biriga bog'lash va ularni ba'zi tovushlarni tushirib qoldirish ga ham e'tibor berishimiz kerak. Misol uchun mana bu gapga e'tibor qiling. I used to go to work every day. So'zlarni ulanishiga e'tibor bering. I used to go to work every day. Gapida I used to go to work every day. Bu yerdagi to, ikkita to ulanib boshqacha tovushga aylanib ketyapti. I used to, used to, used to, used to go to work, the work, ya'ni to bu yerda to, the talaffuziga o'zgaryapti. I used to go to work every day. I used to go to work every day. Try it. Harakat qilib ko'ring talaffuz qilishga. I used to go to work every day. Va talaffuzni mashq qilishdagi keyingi sizga beradigan maslahatim bu o'zingizni telefoningiz, ya'ni telefondagi Siri yoki Google yoki Alexa, ya'ni mana bunday qurilma, Alexa O'zbekistonda bunday qurilma bormi yo'qmi bilmadim ko'pchilikda, lekin mana shunday qurilma bor, u bilan gaplashsa bo'ladi. Ko'pchilik amerikaliklarning uylarida bu bor, ya'ni mana shular bilan siz gaplashishingiz mumkin. Bunda agar siz barcha so'zlarni to'g'ri chiroyli talaffuz qilayotgan bo'lsangiz, Siri ham, Google ham, Alexa ham sizni bemalol tushunib, so'ragan narsangizga javob berishi mumkin. Lekin agar siz so'zlarni noto'g'ri talaffuz qilayotgan bo'lsangiz, u sizni tushunmaydi va qaytarib yuborishingizni, sizni tushunmaganligini aytadi. Bunda siz mana shunday qilib, nutqingizni, talaffuzingizni rivojlantirishingiz mumkin azizlar. Ana endi esa keling, sizlar noto'g'ri talaffuz qiladigan 10 ta so'zni ko'rib chiqamiz. Misol uchun, mana bu so'zni qanday talaffuz qilasiz? Tuesday. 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 No, that's Tuesday. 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 Nice. Bunisini Wednesday, Wednesday, nice job. Bunisini chaos, chaos, chaos. Hausammas, kausammas, chaosammas, chaos, chaos. Mana bu so'znichi? Vegetable, no, that's vegetable, vegetable, table. Vegetable. Bunisini chocolate emas, chocolate, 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 chocolate yoziladi. Chocolate, chocolate talaffuz qilinadi. Xo'sh, mana bu so'zchi? Quar, chuar, qua. No, that's quaya. Quaya. Mana bu so'zni esa ko'pchilik noto'g'ri talaffuz qilganini eshitganman. Etc. Etc. Mana bu so'zimizni esa ko'pchilik balet, balet deydi. Lekin bu yerda T harfi azizlar talaffuz qilinmaydi. Bale. Bale. Mana bu so'zni ham noto'g'ri talaffuz qilishingizga aminman.
Letius, that's letis. Va oxirgi so'zimiz italyan tilidan kirib kelgan so'z, kofening nomi espresso. Barcha buni O'zbekistonda espresso deyishadi. Ruslar ham espresso deydi. Ko'pchilik, ya'ni butun dunyoda buni barcha o'sha ingliz tili native speakerlari bo'lmaganlar espresso deydi. Lekin buning nomi espresso. Espresso. Mana shunaqa gaplar azizlar, o'ylamanki bugungi videoyimizni ham foydali deb topdingiz va albatta men sizga yuqorida keltirib o'tgan mashqlarni bajarib, talaffuzingizni, aksentingizni to'g'irlab olasiz va so'zlarni to'g'ri talaffuz qilish uchun albatta IPA, ya'ni International Phonetic Alphabetni yodlab oling. Chunki talaffuz qilishga hech kimni, ya'ni to'g'ri talaffuzni so'rab olishga hech kimni topa olmasangiz, o'zingiz o'sha harflarga qarab tovushlarni bilib olib, to'g'ri talaffuz qilasiz. Keyingi darsimizda ko'rishguncha, omon bo'ling. Goodbye.